2023 yil 27 yanvar kuni soat 21:30lar atrofida Lacetti rusumli transport vositasi haydovchisi Samarqand shahar Usta Umar Jo'raqulov va Zarafshon ko'chalari chorrahasida o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda transport vositasining yo'nalishini keskin o'zgartirib harakatlanganligi hamda joriy yilning 30 yanvar kuni soat 10:05lar atrofida Samarqand shahar Navoiy shoh ko'chasida Matiz rusumli transport vositasi haydovchisi svetoforning qizil chirog'ida harakatlanganlik holati ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ikkala transport vositasi va haydovchilari ham topilib, haydovchilarga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rildi. Lacetti haydovchisining me'yoriy hujjatlari yo'qligi sababli jarima maydonchasiga joylashtirildi. Haydovchi Usta Umar Jo'raqulov Zarafshon ko'chalari chorrahasida transport vositalarining erkin harakatiga xalaqit berib, o'zi va o'zgalar hayoti va sog'lig'iga jiddiy xavf turgan holda avariya holati sodir etib, harakatni keskin o'zgartirib harakatlanganligi yuzasidan haydovchi topilib, me'yoriy tegishli hujjatlar tekshirilganda, me'yoriy hujjatlarda ham kamchilik borligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi hamda transport vositasi vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Holat shu to'y marosimi edi. To'y marosimida sal sho'xlik qilib do'stlarim bilan drift qilib qo'yibmiz. Uzr so'rayman. Boshqalarga ham bu bunaqa qilmaslikni aytib qolaman. Hech kim qilmasin. Tavsiya qilardimki, hammaga shu shunaqa holatlarda hech kim qilmasligiga, to'g'ri mavsumda yo'l harakati qoidasiga qarab to'g'ri haydashiga aytardim. Samarqand shahar Navoiy shoh ko'chasida ushbu transport vositasi haydovchisi svetoforning taqiqlovchi qizil chiroqda harakatlanib, qoidalarga amal qilmasdan transport vositasini boshqarganligi aniqlanib, ushbu haydovchi hozirgi kunda topilib, qonuniy chorasi ko'rilib, haydovchiga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Nima sababdan svetoforning qizil chirog'iga harakatlanib, qoidalarga amal qilmadingiz? Qizil chiroqga boshqa o'tmayman. Boshqa shoferlarga ham aytaman, bu narsa boshqa qaytarilmaydi. Haydovchilar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Olib borilgan reydlar davomida harakatlanib kelgan chet elda ishlab chiqarilgan transport vositasi haydovchisi ruxsatnomasiz old yon oyna tuslarini qoraytirib harakatlanib yurganligi aniqlandi. Transport vositasi jarima maydonchasidan joy oldi. Land Cruiser avtomashinani to'xtatib tekshirganimizda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan ruxsatnoma olmasdan turib oyna tuslarini qoraytirib yurganligi aniqlandi. Haydovchiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, mashina vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yiladi. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Zero yo'l qoidasi umr foydasi deb bejizga aytilmagan. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.